Olloh beradiganini hech kim to'smaydi. Mana shuni o'qigan bir inson, man Olloh agar xohlamasam qanday qilib menga rizqni beradi? Man Allohning rizqini olmayman deb sahroga chiqib ketibdi. Qani Olloh xohlamasam ham berarmikin? Sahroga chiqib yotibdi. Oftob urgan, issiq, bir karvon kelyapti ekan, qarasa haligi odam yotib olgan. Karvon boshiga kelib bittasi aytibdiki, bir odam sahroda yotibdi, quyosh uribdi chog'i. Ey, olib kelinglar, yordam beringlar. Mahkam og'zini berkitibdi. Og'zi ochilmayapti suv desa o'lib qoladi, beringlar. Yo'q, og'zini ochmayapmiz deb tishini sindirib og'ziga qo'yinglar. Tishini sindirib og'ziga qo'yganda o'ziga kelib, yo Rabbi, tishimni qoqib bo'lsa ham berasan ekanda rizqimni. Allohni imtihon qilish kerak emas. Alloh beradigan bo'lsa beradi, tishimizni qoqib bo'lsa.